Oy do'stim, ayt, nega holing parishon? Alamdan yuraging ezilyaptimi? Go'yoki dunyoda birgina sening omadsiz kunlaring cho'zilyaptimi? Ishingda unum yo'q, uyingda tinchlik, ro'zg'orni g'orligi sezilyaptimi? U ham yetmagandek, og'ir kuningda eng yaqin do'stlaring yuz buryaptimi? Siqilma, mehmondir tanangda bu jon ham, ko'p uchrar yo'lingda yaxshi-yu yomon ham, izlasang topiladi.